Biz bu videoda Word'ninki states bar, yani alet taxtsa yoki alet baldiq to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Bu qaysi qismi desanglar, eng ostidagi mavi. Bu mush taxta yoki baldoq mush hammasi qanda buni states bar deydi. Bu nima deganda, mush yozayotgan mazmunning oldini ko'rsatib berdi bizga. Masalan, qaysi bet ekanligi, qancha so'z borligi, mavi 230 mush mazmunda hozir mavjud bo'lgan hujjatda 232 so'z bor ekan. Andan keyin cho'ngiltish, kichikiltish yoki bo'lmasa buni har xil mavi bet oldi yoki bo'lmasa print layout besib chiqarish. Ma'lum mush mazmunni siz besib chiqarmoqchi bo'lsanglar, shuning altini ko'rish degandek har xil holatlarni tangshigil bo'ldi. Endi buni ba'zi sukut altida ham o'zimizning istagan altini chiqmaslik mumkin. Unda esa qanday tangshaymiz? Bu holat taxtsa yoki holat baldiqi states barni qanday tangshaymiz deganda, eng ostidagi tuz siziqni, eng ostidagi taxtini o'ng tarafini chekib, mousni o'ng tarafini cheksak, bu bizning to'g'ri belgisi ma ko'rganinglar, hozir ko'rsatib chiqyaptilar. Masalan, buningdan section ni ilsam, masalan, page 1 of 2. Page number chiqadi, page 1, 2. Word count matalliqliqkan qo'y, buni ilvasamchi birini besib. U chiqmaydi degan gap. Line number, hozir qaysi line'da biz besib turgan ma'lum, masalan, line 8. Har bir biz basgan narsa qanchinchi qurda, line degani, line number degani. Biz qanchinchi qurni besib turyapmiz degandek mazmunlarni altini chiqarib turdi. Buni ilvatsam biz masalan balkim line number qur nomerini ishlatmasligimiz mumkin. Biz odat ko'p ishlatadigan narsa word countni cho'qim ishlatamiz. Qancha so'z borligi intayin muhim bilib turish. Andan keyin page numberni ishlatamiz. Masalan, formatted page number bo'lib qolsa, mana qaysi bet, page 1, birinchi bet, ikkinchi bet degandek mazmunlarni chiqarib turdi. Biz endi o'zimizning ehtiyojiga asosan, masalan, mavu focus degani bassak, o'zimizga faqat mushunga diqqat qilgan mazmunni qanda biz faqat mazmunlarni ko'ramiz, boshqa Word'ninki o'rinlashtirish tangshaklarini ko'rmaymiz, mazmunni ko'ramiz desak, shuni focusni chiqarib turdi. Uni qanday yo'qtimiz desak, focusni bassak o'zi yo'qaydi qayta. Shu states bar degan shu tangishga o'zinglarningki ehtiyojiga asosan. Masalan, o'ng tarafdagi zoomni yo'qotib o'tmoqchi bo'lsak, zoomni ilvatsak bo'ldi. Buni hamma narsani yo'qotib o'tgan bo'ldi. Eng ostida hech nimani qo'ymag'ini yoki o'zimizning ehtiyojiga asosan tangishni chiqarib qo'ysak bo'ldi. Shuni states bar deymiz. O'zimizning ehtiyojiga asosan tangishib olsak bo'ldi.